gap ishlayapsanmi? Ha, mana ishlayapmiz. Yaxshilab ishla. Kirsam maylimi? Shundan kular boqasiz, chakama gullar taqasiz, menga juda yoqasiz, xolamning o'g'li. Oy desa oydek yuzi, boldan ham shirin sizi, farishtaning naq o'zi, xolamning qizi. Shundan kular boqasiz. Eshitayotgan ashulini ahvolni qara. Menimcha bu ikkita xolavachalar bir-birini sevadi-yu. Yangi yil bayram! Say.